Assalomu alaykum aziz do'stlar. Va kelajakda qanaqa soha vakili bo'lmoqchi edim. Hech qanaqa maqsad yo'q edi. Men shunchaki yashayotdim. Men o'zim bilimimga ishonmaganman. Hozir qanday? Mana abituriyent 2.0 loyihasida o'qiysan. Muhit, tizim, o'qitadigan domlalar, atmosfera, ya'ni kursdoshlarim hozir har xil innovatsion usullar chiqib ketgan. Mashina olishga imkoniyat bo'ladi. Lotereya o'ynash uchun sotib olishyapti. Bilmagan odamcha albatta zo'r eshitiladi. Farzandini chet el universitetiga kirishiga shubha bilan qaraydi. Yo, kira olmasa kerak u. O'qigan, o'qisang odam bo'lasan, bunaqa, sen o'zi bunaqa bilmayman bilan hech qayerga kira olmaysan. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Abituriyent bilan bir ko'la choy ustidagi suhbatimizning 3-chi son efirda. Bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni Abituriyent 2.0 loyihasida o'qiyotgan abituriyentimiz Sanjar bo'ladilar. Xush kelibsan Sanjar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Demak, Sanjar, ko'rsatuvimizda abituriyentlarni qanaqa fikrlaydi va tengdoshlaringa qanaqa tavsiyalar berasan, shu haqida gaplashamiz. Demak, abituriyent 2.0 loyihasiga kelguncha qaysi universitetni tanlamoqchi eding? Va kelajakda qanaqa soha vakili bo'lmoqchi eding? Shu haqida qisqacha aytib bersang. Buyoqqa kelishimdan oldin agar to'rt aytadigan bo'lsam, hech qanaqa maqsad yo'q edi. Shunchaki yashayotdim. Odamda ishlari bor edi. O'sha odam ishlarini davom ettirib, shu o'zimni oilamni boqmoqchi edim. Kelajakda oila qursam, shuni boqmoqchi edim. Atak aniq bir maqsad, bir narsaga erishaman, buni qilaman degan narsa yo'q edi. Bilim olishga ham qiziqishim yo'q edi. Universitetga kirishga ham qiziqish yo'q edi. Yo'q, hech qanaqa. Hech xayolingga kelganmi pul bilan o'qishga kirish? Ha, pul bilan o'qishga kirishmi? Agar odam shunaqa o'qishga kirishing kerak deganlarida men o'zim bilimimga ishonmaganman. Shuning uchun albatta pul bilan o'qishga harakat qilardim. Ha, pul bilan o'qishga kirishga harakat qilarding. Da. Bunaqa fikrlarni eshitmasdan oldim. Kelishdan oldim. Ana endi hozir qanday? Mana abituriyent 2.0 loyihasida o'qiysan. Biznes treninglarga kirasan, juda ham aktivsan. Qani fikrlash qanchalik darajada o'zgardi? Ha, fikrlashman. Hozir masalan chet el universitetlari bilan O'zbekiston universitetlarida o'rtasidagi farqni ham bildim, bir. Ikkinchisi, ularda kirsa o'qish qanaqa bo'ladi-yu, O'zbekiston universitetiga kirsa qanaqa o'qish bo'ladi? Muhit, tizim, o'qitadigan domlalar, atmosfera, ya'ni kursdoshlarim har xil bo'ladi. Ularning dunyo qarashi ham keng bo'ladi. Pul uchun o'qishmaydi va kelajakda biron bir biznes ochish uchun aniq maqsad bilan o'qishadi. Masalan, qayerda o'qishadi? Biz tushunmay qoldik. Qaysi universitet haqida gapiryapsiz? Chet el universiteti haqida. Ha, chet el universitetlarida ularning maqsadi aniq. Masalan, boshqa O'zbekiston universitetlarida o'quvchilarniki hammasi ham unaqa emas. Masalan, mana hammamni qizlari bor. Hammamni qizlari ular O'zbekiston universitetida o'qishadi, lekin kontraktlarini ham oila a'zolari to'lashadi. Ularda maqsad bor, lekin o'zlarida bir qiziqish, xohish yo'q. Shunchaki oliy ma'lumotli bo'lsang bo'ldi degan fikrga ishongan holda ish topiladi deb o'ylayaptilar bemalol. Universitetga topshirgan. Shunaqa deb o'ylaydilar. Yaxshi, ana endi savol. Kelajakda biznes yo'lida ketmoqchimisan yoki bir yaxshi zo'r ishchi bo'lmoqchimisan? Kelajakda, yaqin kelajakdami yoki butun umrimni? Universitetni bitirgandan so'ng. Ha, universitetni bitirgandan so'ng o'zi qaysi universitetni tanlading? Webster universiteti. Webster universiteti. Yaxshi. Ya'ni Toshkentdagi Amerikani universiteti filiali. Xo'p, nima uchun u universitetni tanlading? O'tda o'qiyotgan bolalarning fikrini eshitdim. Akam ham o'qiydi, adami tog'asini o'g'li o'qiydi. Ularni fikrlarini eshitdim. Ular oldin dunyo qarashi qanaqa bu yoqqa kelishdan ham oldin boshqacha edilarda. Keyin ular bilan o'tirib gaplashganimda umuman boshqa fikr ham ularda biznes strategiya ham bor. Biznes strategiya ham qo'yib chiqqanlar. Hammasi bir aniq, tiniq, ko'rgan odam, o'qigan odam tushunarli degan darajada. Keyin o'tda aytdilar, atmosfera umuman boshqacha. O'zbekiston universitetlariga ular harakat qilmaganlar ham. O'tdagi atmosfera umuman boshqacha, keyin kursdoshlari ham bitta bir oila deydi, normalniy. O'qiydiganlar hammasi o'qiydigan. Bekorchi bir takasaltanglar yo'q.
Yaxshi. Yana demak, boyaga savolim ochiq qoldi, ya'ni nima uchun tanlading? Shunga berib ketmoqchi edim, sal mavzuni chetlashib ketdim, uzr. Chunki Amerikaga borib, o'zi o'qish niyatim bor. O'sha yerga work and travel yoki o'sha yerda o'qish davom ettirmoqchi magistrni. Shu Webster universiteti orqali bormoqchiman. Soha tanladingmi? Qaysi sohada ketmoqchisan? Ya'ni biznes sohasi. Biznes va texnologiya. Yaxshi zo'r mutaxassis bo'lib ishchi bo'lib yursang yaxshi emasmi? Yaxshi oylikka. Endi oylikka yashash. Oylik katta bo'lsa. Baribir oylik. Baribir ishlaysiz, baribir oylikka qaraysiz. Sizni xo'jayiningiz ketishda ishlaysizmi yoki boshqa o'rningizga boshqa odam kelib ishlaydimi? Unga farqi yo'q. U oyligini beraveradi. Uni unga ish topilaveradi doim. Unga ish topilaveradi. Ya'ni u sizga siz unga juda ham kerakli odam emas, ya'ni sizga o'xshagan odamlar ko'p demoqchiman bu bilan. Sizni bilimingizdagi boshqa odamlar uni sizning o'rningizni boshqa odam egallab keta oladi. Biznes yo'lini tanlasa-chi? Yo, biznes yo'lini tanlasa, o'zingizning fikringiz bo'ladi. O'zingizning qarorlaringiz bo'ladi. O'zingiz boshqalardan ajralib turasiz. Ya'ni ishchi bo'lsangiz, faqat oylikdan oylik kutib yashaysiz, sabr qilib, chidab, shu oylikni olib, shunaqa bo'ladi, shunaqa qilaman, yangi bir uy olasiz, yoki biron bir mashina olasiz, shularga pul ketaveradi. Aniq bir yashash oddiylarga oddiylik bo'lib qoladi, hammaga o'xshab qolasiz. Yaxshi. Sanjar, bir narsa ayta olasanmi? Masalan, hozir seni tengdoshlaring bilan, yoshing tengdoshlaring yoki mana sinfdoshlaring yoki umuman guruhdoshlar bilan farqing hozir qanchalik darajada? Tengdoshlar shunchaki ingliz tilini o'rganishadi, o'qishga kirish uchun bo'ldi. U tamam. Boshqa narsa qiziqtirmaydi. O'qishga kirsam, o'qib ketursam deyishadi. Yaxshi. Yaxshi. Ana endi yana bir savol. Hozir mana til o'rganish haqida aytdim. Ingliz tilini o'rgatish bo'yicha hozir har xil innovatsion usullar chiqib ketgan. Nima deb o'ylaysan? Hozir mana hozirgi kunda kitoblar chiqib ketibdi, disklar chiqib ketibdi. O'sha kitob disklardan foydalanib, ingliz tilini 6 oyda o'z ona tilidek gapirib yuboradi degan bir har xil sotsial sitda reklamalar ko'rib qolyapmiz. Bu qanchalik to'g'ri? Bu o'zi qip-qizil qimorda. Yo'q. Chunki biron bir narsa tikilyaptimi? Qanaqadir lotereya bu. Kitobni olsangiz, mashina olishga imkoniyat bo'ladi. Ya'ni bu mashina olishga imkoniyat beradi. Bu xuddi lotereyaga o'xshaydi. Bu xuddi lotereyaga o'xshaydi. Uni odamlar ingliz tilini o'rganish uchun sotib olishyaptimi yoki lotereya o'ynash uchun sotib olishyaptimi? Albatta lotereya o'ynash uchun, chunki bunaqa narxda mashina yutib olish bu bilmagan odam uchun albatta zo'r eshitiladi. Keyingi savol. Hozir mana tengdoshlaringga sen nima deya olasanki, ular ham fikrlashini to'g'irlashi uchun ularni ham atrofida kimdir kuching yetgan universitetga topshir, oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi degan fikrlar har tomonlama jaranglab turgan bo'lsa kerak-ku. Ularni o'sha gaplardan eshitmasligi uchun, ular ham o'zini oldiga maqsad qo'ya olishi uchun nima deya olasan tengdoshlaringga? Bunaqa agar shunaqa deydigan bo'lsak, ularga maslahatim shu. O'zingizning fikringiz bo'lishi kerak. O'zini har bir odamning o'zini fikri bo'ladi. Nimaga u menga shunaqa deyapti? Ya'ni menga bundan nima foyda? Uni meni ham imkoniyatim bor u. Men odamlar bir-biridan farq qilmaydi-da, hamma bir xil. Insoniyat bir xil, hamma bir xil. Ular qilgan ishni biz ham qila olamiz. Mana shunaqa deb fikrlash kerak. Bizda ham berilgan imkoniyat, ularda ham shu imkoniyat bor. Chunki Xudo hammaga so'rasa beradi, so'rasa beradi. Xudoning marhamati keng. Yaxshi. Lekin bitta narsa ham bor-da. Ya'ni bizda mana ko'plab ota-onalar, mana deyarli men har kuni ota-onalar bilan suhbatlashaman. Juda ham ko'p ota-onalar shunaqa fikrlab qolganki, farzandini chet el universitetiga kirishiga shubha bilan qaraydi. Yo, kira olmasa kerak-ku, kuchi yetmasa kerak-ku degan shubhasi bor. Ikkinchidan, bolasiga doim
nima deydi? Bolasini doim tergov qilaveradi. Juda qattiq tergov qilishadi ko'p ota-onalarni ko'rganman. Bularga nima deb o'ylaysan? Nima uchun ota-onalar farzandini ko'p tergov qilishadi? Senda ham shunaqa holatlar bo'lganmi? Aha. Juda ham ko'p sen bo'ladi. O'qimasdim chunki o'qishga qiziqmasdim, o'qishga qiziqish bo'lmagandan keyin qilmayman. Shunaqa bo'laverardi. Ular aytishardi faqat o'qigan, o'qisang odam bo'lasan, shunaqa bunaqa, sen o'zi bunaqa bilmaymin bilan hech qayerga kira olmaysan. Na faqat yana chet el universiteti ularga umuman osmon edi. Oddiy O'zbekiston universitetiga super kontraktga kirsang, bu yoq, bu yoq, shunaqa gaplar bor, to'g'ri ketishimiz. Bunaqa joy yo'q-da. Kontraktga o'qib ketursang ham bo'laveradi deb o'ylashardi. Chet el universiteti haqida deyarli men o'qishga kirib ketishim yoki bunaqa narsa yo'q edi. O'qishga kirib ketardi bu bolam deb o'ylashmaydi. Ota-ona qo'rqadi chunki bolasining harakati, bolasining fikrlashi boshqa bir tomonlardan to'silganda bola erkin fikrlay olmaydi o'zi. O'zi bir maqsad qo'ya olmaydi, o'zi bir o'zida fikr yo'q. O'zida fikr yo'q. Hech kim unga kim u nima kimgadir kimdir unga bir narsani bajar desa, bajarib ketaveradi. Xuddi bir robotga o'xshab. Unga missiya beriladi, missiyani bajaradi, bo'l tugadi. Xo'p, demak, xulosa qiladigan bo'lsak, qanday bo'ladi? Demak, o'sha tanqid qiladigan ota-onalar yoki qattiq tergov qiladigan ota-onalar, demak, farzandida o'sha teran fikrlash, maqsad yo'qligi sababli ularni ko'proq tergov qiladi. Shunaqa tushunamizmi? Ha, shunaqa bo'ladi. Maqsad ularda shunchaki ota-onasining tergovini eshitmay bo'ldi. Ya'ni shular menga bir hadib menga dakki beraverishmasin deb shu dakkidan qochibmi, gap eshitmaslik uchunmi? Shu uchun o'qib qo'yaverishadi. Shunchaki o'qib ketaverishadi. Oxirida ular kutgan natija bo'lmaydi. Bolam o'qimayapti, yo'q, bu yo'q, sen o'qimading, sen deb yana bolaga bosim o'tkazishadi. Bola ham qiziqish bo'lmaydi shu. Yana battar bo'lib ketaveradi. Zo'r. Ana endi keyin mana bizni kuzatib turgan tengdoshlaringa aynan shunaqa muhitga tushgan yoki ota-onasi tomonidan ko'p tanqidga uchragan yoki ota-ona farzandiga ishonch bera olmayotgan bir paytda o'sha bolalar nima qilsagina ota-onaning ishonchini qozonishi mumkin? Ularning ishonchini qozonish uchun biron bir kuchli mas'uliyat bo'lish kerak. Mas'uliyatli bo'lsa, demak, mas'uliyatli bo'lish kerak farzand. Masalan, farzandi mas'uliyatli bo'lsa, ota-ona unga ishonadi. Biron bir ish yurish kerak, va kuchliroq bir ular shunaqa bo'lsinki, mas'uliyat u bola qachon buni qilmasa kerak deb o'ylagan darajada bo'lsa, uni uddalasa, ota-ona unga butunlay ishonadi. Ishonchini to'liq qozona oladi. U masalan, o'qishga kirish misolida bor, biron bir ish bajarish misolida bor. Ishlash yoki biznes ochish, mana shunaqa bir yo'llari bor. Shu misollarni aytish mumkin. Yaxshi. Demak, aziz yurtdoshlar, mana Sanjarda yoshidagi tengdoshlari, ya'ni Sanjarda yoshidagi bolalar, qizlar, agar sizning ham ota-onangiz tomonidan sizga nisbatan qanaqadir ishonchsizlik bormi, demak, bo'yningizga mas'uliyat olishni boshlang. Ya'ni mana Sanjarga o'xshab, oldiga maqsad qo'yib, oldingizga maqsad qo'yib, maqsad sari intilib qaysidir mas'uliyatni olib, o'shani bajarib ota-onangizga ko'rsating va sizning ham ota-onangiz sizga ishonch bersin. Hamma ota-ona xohlaydi farzandini yaxshi natija ko'rishini, bir toleyi yorug' bo'lishini, bir yaxshi kelajakli inson bo'lishini hamma ham ota-ona xohlaydi. Demak, ota-onani farzandga nisbatan ishonchini orttirish uchun farzand fikrlashni rivojlantirish kerak, maqsad qo'ya olish kerak va bo'yniga mas'uliyat ola olish kerak. Mana azizlar, o'ylaymanki bu suhbatimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Demak, keyingi suhbatimizni kuzatib boring va keyingi abituriyent bilan yana bir piyola choy ustida suhbat quramiz. Keyingi ko'rsatuvgacha. Sizga ham suhbat uchun rahmat. Rahmat, sizga. Sog' bo'linglar.